Endi qaranglar. Sizlar mana bu bog'liqlik qachonki sizlar proaktivni o'ylashni boshlasalaring, ikkinchi navbat bo'yicha har safar bironta ish qilishdan oldin oxirini ko'rib turib turib keyin harakat qilishni boshlasalaring, mana unda keyin uchinchisi ya'ni avval qilishni kelish kerak bo'lgan ishlarni qilishni boshlasalaring, sizlar mana shu yerda mustaqillikka erishasizlar. Mana mustaqillikka erishganingizdan keyin bironta odam bilan munosabat qilayotganingizda u ham yutish kerak, mana ham yutish kerak bo'lgandan keyin kelishuvni yaxshi qilishni boshlasalaring, sizlar mana bu yerda o'zaro mustaqillikka erishasizlar. Ya'ni bir-birini tushunish kerak. Misol uchun men o'sha kursimizda o'zim yakka bo'lgandim, yetib qolib ketardim. Kursimizda Abdufor bir-birini tushunyapmiz. Abdufor ham yutyapti qilayotgan ishidan, men ham yutyapman qilayotgan ishidan. Ya'ni bu ham o'zini xohlaganini olyapti, men ham o'zimni xohlaganini olyapti. Biz bir-birimizni tushunyapmiz. Biz o'shning evaziga biz bu bilan bitta sinergiya bo'lib turib, bitta onlayn kursimiz tashkil chiqdi. Onlayn kursimizda nechta odam o'qib chiqib, nechta odam foyda ko'ryapti. Endi mana shu 6-ovini agar konkretni mana bu yerda 7-si bor. Tashqarida 7-si zatachiva pilu, ya'ni arran chaqla. Agar mana shu 6-ovini chaqla borsalaring, doimiy ravishda qilib borsalaring, o'shunda sizlar nimaga chiqishni boshlaysizlar deydi. O'ta katta mustaqillikka chiqasizlar. Ishlaringni lubbo joyda, lubbo odam bilan ishlang bitaveradi. Faqat buning uchun mana uni qo'llab olish kerak. Menda ham joy bo'layapti, menaga ketayotganimda proaktivni o'ylab boryapman. Reaktivni o'ylab boryapman-da, mana uni yomonlab ketyapman, uni qilib ketyapman. Iloji boricha proaktiv bo'lishga harakat qilyapman. Ya'ni nima narsa bo'lsa o'zim orqali kechiqaman. Mustaqillikka harakat qilib erishishga. Mana shu narsa asosiy. Endi yog'li joyini chiqarib berdim, bitta yana ham chuqur-chuqur mayda shudalari bor. Kimni men tushunmadim? Tushunganlarni aytinglar, tushunmaganlarni aytinglar. Men ashyoviy mo'min pastdir. Mo'min? Agar shu 3 o'yinni qo'llashni boshlasang, sen o'zaro munosabatlar o'rnatib chempion bo'lasan. Sende shunaqa bo'ladi. Lubi odam sen bilan gaplashgan odam sen bilan kelishadi. Lubi odam bilan chiqishib ketaverasan. Sani oldingda odamlar to'planishni boshlaydi. Agar sen hech kim bilan chiqisha olmasang, sani oldingga hech kim kelmaydi. Sen bilan munosabat ham o'rnatishmaydi, tushundingmi? Bundan ishlar zo'r. Ha? O'zingizni qo'yib, o'zingizni aytib turish kerak.